Mana do'stlar qaranglar. Mana bunday qilsak, loydan epik narsalar beradi. Mana bugun bizning maqsadimiz Ender Dragon'ni o'ldirish. Ender Dragon'ni o'ldirsak, video to'xtaydi. Xo'p, nimalar beribdi? Hozir ko'raylikchi. Xo'p, bizga kerakli narsalar, bronya. Bu umuman kerak emas, bu ham, bu kerak. Keyin bu kerak emas, bu kerak emas. Ko'ryapsizlarmi? Bu zo'r mod. Bu modni qayerdan olamiz deysizmi? Bu modni meni Telegram kanalimdan olasiz. Telegram kanalim esa video kommentariyada bo'ladi. Xo'p, 50 ta bo'lsam, YouTube'da 50 ta bo'lsam stream qilaman. Shuning uchun obuna bo'ling. Qani go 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 go. Obuna bo'ldingizmi? Obuna bo'lib qo'ying, obuna. Davay, tezroq, tezroq, tezroq. 50 ta bo'lishimiz kerak, bolalar. 50 ta bo'lsak stream qilaman dedim-a? Stream, o'ylab ko'ringizmi? Xo'p, bu yana nima? Ender Pearl topishimiz kerak, Ender Pearl. Dragon, bizning maqsadimiz dragon o'ldirish. Xo'p, elitra, elitra. Elitra kerak. Yana bir ikkita narsalar. Yana elitra, elitra, elitra. Elitra, elitra. Elitra qayerdasan? Xo'p, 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 xo'p. Ender jemchuk bormi? Yo'q, hozir Ender jemchuk emas, elitra kerak. Elitra va salyut. Salyutimiz bor bo'lsa kerak. Ha, salyutimiz bor. Faqat elitra ekan. Elitra topsam bo'ldi. Elitra topsak bo'ldi. Xo'p, e'tibor bermaysizlar meni tomog'imga, tomog'im og'riyapti-da. E'tibor bermaysizlar. Xo'p, xo'p, xo'p. Sizlarga bitta kanal tavsiya qilaman. Uning nomi Realcraft. Realcraft juda ham zo'r videolar oladi. Uni ссылкасы kommentariyada bo'ladi. Давай, go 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 go. Go, obuna bo'lib qo'yamiz, a, go go. 50 ta bo'lsam stream qilaman. Go shuning uchun. Yo-mayo. Yo, telefonim qotib ketyapti bu narsalardan. Hop, tashqariga chiqamiz. Baribir anvildan qilaveramiz. Endi menga baribir dedi-ku. Go go go. Go bolalar. Nechilar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yamiz. Go. Telefonim qotib ketyapti bu. 30 ta bo'lsam, 30 ta obunachi bo'lsam YouTube'da yangi video olaman. Qanaqa video deysizmi? Bu horror mod. Do'stlarim bilan serverda o'ynayman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yamiz. Yangi har 10 ta obunachi kelganda men yangi video olaman. Seriallar, mod haqida, modlarni obzor qilib beraman, yangi modlar olib chiqib beraman va yana Ender Dragonni o'ldiraman. Va shunga o'xshash videolar olaman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yamiz. Go go. Xo'p, bir ertalab o'tkazib oling ertalabda. Xo'p, xo'p, xo'p. Ertalabda o'tkazib olsak bo'ldi. E'tibor bermaysizlar, qattiq gapira olmayapman, tomog'im shamollagan. No, lekin yaxshiroq video olishga harakat qilaman. Yaxshi-yaxshi videolar olamiz hali. Paqaki, sen dadang uyga ketyapsanmi? Ha? Ma. Ma, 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 dadang uyga ketyapsanmi? Qoch. Qoch, qoch, qoch. Qochi, qochi, qochi. Qochi, qochi. Go, obuna bo'lib qo'yamiz. Go, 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 bolalar, go. Obuna bo'lmasangizlar hozir meni o'ldirib tashlaydi. Go, obuna bo'lamiz. Do'stlar, obuna, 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 obuna. Qachon obuna bo'lmasangiz gapiraveraman obuna deb, ey. 50 ta bo'lishim kerak, stream qilaman, stream. Stream qilishim uchun obuna bo'lib qo'ying. Keyin meni preview kanalim ham bor. Preview kanalimni ham tashlab qo'yaman. Chat kanalim ham bor. Telegram kanalimda bu modni tashlab qo'yganman. Yangilar bo'lsa, bu kanalda yangilar bo'lsa, hali bilishmaydi. Men Telegram kanalim, mod kanalim, chat kanalim. Telegramda mod kanalim bor, chat kanalim bor. Keyin preview kanalim ham bor. Preview kanalda 10 ta obunachi bor. Xo'p. 100 ta obunachi bo'lsa Telegram kanalimda, men kanalimdagi nechta odam bo'lsa hammasiga preview yasab beraman. Tushunyapsizlarmi? U balkim 100 ta bo'lishi mumkin, balkim 1000 ta bo'lishi mumkin. Shuncha previewni bir kunda hammasiga topshirish, yehe. Kel, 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 kel. Onajoningni bolasi. Bor, dadang urishib beradi, bor. Bor, onang yig'lab yuribdi, seni qidirib yuribdi, bor. Bor, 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 bor. O'zi shapaloqsan. Ay bechora. Qishloq topdim, qishloq, qishloq. Do'stlar, qishloq topdim. Gapiraverib qarang, qaranglar. Qochib u yoqdan bu yoqqa qishloq topib oldik. Boshqa ha. Da, normal. Normal, mana shu yoqda ekan. Ko'chi, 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 ko'chi. Qara, bolangni qidirib yuribsan, bolang mana. Bolangni orqasidan bor. Xo'p, do'stlar. Xo'p, bugungi maqsadimiz aytyapman, loydan epik narsalar modi bu. Bizni maqsadimiz Ender Dragonni o'ldirish. Shuning uchun bu video, shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. 3 ta qismga bo'linadi bu video. Bu birinchi qism. Ikkinchi qismi chiqishi uchun obuna bo'lib qo'ying. Hademay chiqib qoladi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Stream qilishim kerak. Shuning uchun obuna bo'ling. Stream qilaman, stream. Obuna bo'linglar. Kela qol, kela qol. To'xtanglar. Mana shunday qilib olsam tezroq yuguradi. Voy! Obuna bo'lmasangiz o'lib ketaman. Obuna bo'lib qo'ying, obuna, obuna, obuna. Obuna bo'lib qo'yinglar, og'zim og'rib ketdi. Jalkami? Fa, mana quyosh chiqishini. Minecraftda ham 1.21.41.01 versiyasida normalli teksturalar qo'shilgan. Shaderlar o'zini shaderi ham bor. Qaranglar. Yaxshiroq normalli. Unda yerlikda bo'lsam stream qilaman. Bo'la qo'yinglar, obuna. Obuna, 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 obuna. Obuna, obuna. Tezroq bo'linglar. Obuna. Obuna bo'lib qo'yamiz. 50 ta bo'lsam stream qilaman deyapman. Aqllaringiz sig'diryapsizlarmi? Stream. Meni yuzimni ham ko'rasizlar. Keyin mikrofon olganman. Mikrofonimni ham ko'rsataman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yamiz. Xo'p, endi ertalab tushdi. Loyda qazishni boshlaymiz. E'tibor bermaysizlar, bug bo'lyapti, qotyapti. Telefonim ko'tara olmay qolyapti buncha narsani. Bitta loy blokni, bitta loy blokdan bir stakdan bo'lsa hammasi bir 4 ta 5 ta narsa chiqyapti. Endi o'ylanglar, 4 ta blok sindirganda ham 4 ta 5 ta narsa chiqsa, hisoblanglar nechta bo'ladi. Hey, Ender jemchuk. Ender jemchuk bormi? Ender jemchuk. Ko'ti, ko'ti, ko'ti. Hop, nimalar bor ekan? Menga bu kerak emas, turib ol. Gapiraverib men nimalar berganini ham bilmay qolibman, ey. Xo'p, xo'p. Obuna bo'lib qo'yamiz, obuna. 50 ta bo'lishim kerak. 50 ta bo'lsam, ya nima dedim? Nima qilaman dedim? To'g'ri topdi, stream qilaman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lmay ko'rayotganlarni yuziga ajinlar toshib ketsin. Va ha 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 ha. Obuna bo'lmaganlarni yuziga nima toshib ketsin? Yuziga o'rgimchak chiqib ketsin. Va ha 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 ha. Shu bilan birinchi qismimiz tamom. Xo'p do'stlar, bugun mana shu Realcraftga obuna bo'lib qo'yamiz. Bu yaxshi videolar chiqaradi. Shu kanalini tezroq 10 000 ta qilib beraylik. Maylimi? Bo'la qolinglar, bo'la qol, bo'l, tez, tez, tez. Mana shu kanalga obuna bo'lmaganda yuziga iloyim o'rgimchaklar to'rini otib ketsin. Davay, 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 davay. Obuna bo'lamiz mana shu kanalga. Xo'p, mana bu kiyimda qo'ng'iroqchani bosib qo'yamiz. Yangi videolar chiqarsa SMS keladi sizga. Qani, давай, давай. Go, go.